vazlar mehmonlar keldi. Ya kelinglar. Muhammadani yaxshi qadrlab. Rahmat, rahmat. Sog'ingsin, ha. Rahmat. Manimizni qaranglar. Voy voy. Boshlandi. Mashina bo'lishini men bilganim. Iha, ha, ha. Asadbek, Asadbek o'zi yeplaydi hozir. Bu Asadbek shustri. Odiljon Xomidov boshchiligidagi Vodiy tuyalari Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, gepatit C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit, bronxial astma kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari mavjud. Sog'ligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91 668 5200 90 408 0080. Manzil: Farg'ona viloyati Toshloq tumani, Zarkent shaharchasi, Dasht mahallasi. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli kanalimizni ashaddiy muxlislari, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Avvalo bugungi Idi Qurbon barchalaringa muborak bo'lsin. Muborak hayit ayyomi bilan barcha mu'min musulmonlarni, qolaversa bizni qo'llab-quvvatlab turgan Oxuni vlog kanalini barcha ashaddiy muxlislarini chin qalbdan muborakbod etamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Barchalaring uzoq yaqindagilar, tanijonlaring sog'mi? Kelik mana hayitimiz bilan muborakbod aytamiz. Hammalaringni telefonda yaxshi narsalar tabriklab jo'natdilaring. Alloh rozi bo'lsin. Qaytaralmadik. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlaring ketinglar. Yana shu kunlarga sog' salomat yetish nasib qilsin. Uzoqdagilar ham oilasini baxtiga sog' salomat yetib kelishini xudodan tilab qolamiz. Yaqindagilar ham sog' bo'linglar hamisha. Ilohim, kelasi yillarga mana shunaqa qurbon hayitlarida bir-birimizni chiroyli holatda tabriklab yurish nasib qilsin. Yana bir narsani aytib o'tamiz, haqiqat o'zi Akmaxonaga ham haq gapni gapirdi. Mana hali o'qilmagan ashincha tabrik, mana juda ham ko'plab ekala nomerimga ham juda ham ko'plab tabriklar mana keldi o'qib. Men javob berib ulgumadim. O'shaning uchun optim qilib bitta hammalaringga rahmat aytaman. Shu bizni qadr qilib, shu vaqt qilib, lichkamizga kirib, bugungi ayyom bilan tabriklagan barcha qadrdonlarimizga ham rahmat deymiz. Eng qizig'i kechagi gapimiz bo'pti. Ha? Tozalab ketishibdi, Alloh rozi bo'lsin. Agar bizni ko'rib turgan bo'lsa, Qotortoldagi o'sha Qunduz Zeynabni mahalla raisiga katta rahmat. Kecha bir og'zim telefon qilib, rais bo'l desa bo'ldi, bir og'zim gap deb mana matlarni choptirib ketishibdi. Bugungi videomizni asosiy mavzusi, kechagi videomizni ko'rdilaringiz, shu Qunduz xojinamiz. Juda ko'pchilik anaqa ekan, yangi kuzatib, bu kommentariyalar o'qiyapsizmi? Bu yana kim? Hech kimi yo'qmi? Boshqasi yo'qmi? Juda ko'pchilik yozyapti. Endi hozir men batafsil tushuntiraman. Biz eskidan, ya'ni o'sha 4 yil 5 yildan beri kuzatib kelayotgan insonlar bu Qunduz Zeynabni bilishadi. Shu Qunduz Zeynab o yilni boshidan beri aytib yurardi. Xudo xolasa qurbonlikda Dilmurodjon bitta qo'y olib berasiz. Shu cholimga, o'g'limga ata bir qurbonlik qilib qo'y so'ydiraman deb niyat qilib yurgan ekanlar.
Şu 3 milyon pul yığan ekanlar. Şu 3 milyon so'm pul yığdım. Şu attırıp, yığıp şu qurbonlik qilaman degan ekanlar. Alloh rozi bo'lsin, mana soy bo'yli mana Sidiq aka degan akamiz bor. Qo'y purish, Qo'chqorni zo'rlarini sotadigan aka. Shu 2,5 million so'mga bitta chiroyli qo'y qilib, mana hozir tashab ketibdi. Biz yetib keldik, hozir qassobni kutamiz, kelishini, hozir enamni oldiga kiramiz. Prank qilib yurishga harakat qilamiz barini. Eplarimiz aka, prank eplab bo'lmaydi enaga. Ena o'tib ketdi bizdan. Ena o'tib ketdi bizdan, shu strip ketdi ena. Xullas bo'lmasa kuzatinglar, enamni oldiga kiramiz endi, cho'ramiz aka. Shinollarda olas. Mashinani pulti ana kecha kelib, choptirib, mat o'rmonzor bo'lib ketgan ekan. Kasilkada urishib tushkini, tayidan chopilmabdi, o'rildi. Mayli, endi shunchalik o'tgan. Shunchalik kecha o'rmon bo'lib ketdi, aka. Qaraylar o'tiribdi. Ha, yana ulgimadik. O'tirishini. Qo'y tomosha qilib o'tiribdi. Ha, qo'y boqayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Non so'rig'i qilib turdingizmi? Vay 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 vay, inam uzumlarini qarang bo'lganini. Assam chiroyli bo'pti, inam uzumlari ko'sta emas. Mazza. Assalomu alaykum. Hayitingiz bilan. Hayitingiz qulluq bo'lsin. Qulluq. Bardammisiz? Hozir Samarqandlik bitta qiz so'rab qo'ydi. Tan joni sog' bo'lsin. Haliga Samarqanddan kechqurun kelib, men oldimda 2 kun yotdi-yu. Ash qiz. Ha. So'rab qo'ying, Dilmurodni. Kelyaptimi dedi, hozir keladi dedim. Ha. O'zim so'rab qo'ying dedi. Qarz. Bo'ldi, qutildingizmi qarzingizni? Resh bizim. Ha. Yarashib olganmiz. Ha, yarashib olganmiz. Ega yo'q. Kecha rais bu odam jo'natdimi? Ha, zillab keldi. Chopildimi? Ha. Ko'chan tozalattirdi. Nemet tozalattirdi. Ha, yaxshi. Kelib, odamni ishga solib, ne maylisi bor ekan, maylisiga ketdi. Ha, o'zi ham keldimi? Ha, o'zi ham keldi. Duolar qilib qo'ydingizmi? Ha. Tan joningiz sog' bo'lsin. Qassob qachon kelar ekan? Rahmat, yaxshi. O, narik ko'chada bitta. Mudik bor ekan, haytlar ismi bo'lsin ekan. Qanchaga baravar bo'lsin? Mudikmisiz? Tuzimsiz, hoja kerak aka. Rahmat, o'zingiz. Talablarda ham urushib chiqdinglar, ichkarilarda ham. Ha, metrim urushdi. Qo'y, qalaysan? Shu o'shaning uchun bitta operator olishim kerak deymanda. Ezib qo'yibmiz. O'chib qopti. Kinopkasin. Ezib qo'ymadi. Chiqib ketib qoldi boshqa kirdan. Ha, o'sha boshqa kirib qayta ezmabsiz-da? Mana hozir ko'rishingizni men olyapman deb qarasam, ezilmagan ekan. Yo'q, ezilmagan ekan. Voy, enam operator qilib olayman, telefon ishlatishini qarang. Yondirib qo'yadilar-da telefon ishlatishdi. Voy. Akbarjon, telefon qiling-chi. Xo'p, bu enamni uyi mana, bilmaganlar, ko'rib olinglar. Mana bu enamni o'rmonlari bor. Oh, matta rasa damolada ham bo'pti-yu, ha? So'rini qo'yib olib, mazza qilib damolada ham javob qopti. Ey, Hoji Akbar aka, birortasini molini mo'ni ichiga qo'ysa bo'lmaydimi?
тазала варады еп. Чирали утла бупты. Хоп, енді қосып күтеміз. Бехлар, са, гапыр орын. Ходжек баракам, айоллар білен гаплескені қорқады. Қалай келіне, мәлікіне асдам ап кептілам. Барып, гүллерді барып көрсәттік. Мәлікін аға машинасы барады, атрафы ачық машина. Ошан өткізіп қойдік, кетшісті айланып. Я, мухлис лардере апта. Хоп. Агар адашмасам, бундан 5 йил олдин шу мусофирда юрган акмахонага адашмасам, анақа эди. Чиноботдан бир мухлисимиз бор эди. Бир онахон. Шу Чиноботдан ўғлини жўнатиб, ўзи Россиядами дейкан, ўғли келиб, ёнидан ҳамма йўқдан аша ғишлиу Аши учағды алма турасы темірі кече, йонадан оген. Бір тейін пілер алаштырмаген. Аши аз бізлері кече ұзу олып, мен аши учағды құру беріп кеткен оше. Адашмасам, Чинабатлы еге дешкелі. Не өз 3-4 ел олды? Бір 5 ел болу япты бүнге. Мен о суды, бәтке, боздан сучыла келіп чықар берген. Анварекен ұзу астеділ қылып, тәйеліп, Мен әшіні әнуарекен ұзығы кемінден, 5 ел олды. Мен навесті құрышкен. Мен ұн навесті құрышкен. Енді әліге... Әліге әпімізді дауымыды, енәмі әлі толық, яқшы танымагенлі. Сізі яңгі күзет еткенлі бар екен? Сізі? Яңгі күзет еткенлі бар екен? Танымагенлі, басқалы, кім бұ ен әдейді? Мәні енәм дедім. Үшелер кәйтеп бән. Әнәші... О, шо, обнәчілі әнәшітті көріясілі Ходжетхонаны... Ходжетхонаны арқасыда... Ескі тақтада Ходжетхоны боларды. Ай, әнуар әкен бұрып төрге бөлі барген Ходжетхоны. Мәнәтілер ұчық бұларды, шына қашетті бітті ұчақ тұрарды, бітті ескі ұчақча барды. Ама, әне, мән құрсан боламан, әр кегемді мән әші суаққа қара құрсан боламанды. Жеді мұстақкен құген мәнді, өзім құген мәнді суаққыны. Әшетті, әне, әшіні, бадам тәйіні көліп, лайқы кеміз. Лайқылып, әшетті суаққыны өзіміз кегеміз. Хатам бой біле. Кәу кәтайды. Өзіміз құрген біз. Әші, енәм кәтайды бер сап кетемі. Берген, вақты ең. Ең, қойын. Ертеге, білесіз ол, сіз біле мені ұрышкен біз, кечі ұрыштыге чықару арышып, дейді адам біле. Әшіна қата. Ha, rahmat. Tuzi, yaxş. Gözün açdı mı? Ha, yaxş. Tuzi. Üzümləriz göstəyəməsi zorxdı. Nəməkə bu nəsə başqa çeynə? Çiləgi. Ha? Çiləgi. Vəli, ətdə pişərə mi bu? Hə? Ha? Ha, çiləgi ya? Ətdə pişərə mi bu? Bu nəmə, əli, qorayı pişərə mi bu? Hə. Mə, Xüsəyini zor, şərin. Cüddəyəm zor bələdi. Hazıram əzilə, uda xoğlasa məşiddə bir vaşı Ortaça hacək bərəkə bir vaşı neç kilo meyvə qələdi? Hədi, səlkəm əzilə mənətdə köstəyiməsin bir 200 kilodan aşı uzunməyəm bərəkə İnşallah, bərəkəsini versin Xoop Дерді мені бодамлары енәмі, сапты, чыра өліп өліп, көстеймәсі. Қайсы үзім қызыл үзім әкен? Қызыл үзім әкен. Бүтір бір ғаш қылды. Бейл че? Бейл бір, 2, 3, 4,
5 yosh qipti bu yil. Ana. Moyam qanaqa uzum. Buni kim ekkan bu uzumni? Cholim ekkanda. Cho, hammasini cholingiz ekkanmi? Ha. Baraka topsin. Kampirim maza qilsin degan ekanda. Bu, xo'p, inami bodamlari mana katta-katta qaraylarda bodamni. Katta-katta bodam qilar ekan. Onorlari ham mana bu yil yaxshi qipti. O'tgan yilgidan yaxshi qipti. Onor. Mana shu yo'lakda qildirish ham Anvar akam g'oyasi, ustozdi. Anvar akam ertaga ena qiynalmasin, hojatga borib kelgani. Yo bu yoqqa chiqsa deb mana shu stechka qilib yo'lakcha qildirib bergan. Hojatxonani ham Anvar akam o'zi urib, yurib, solib qattiq qidirib qildirgan. Shu to'g'ri degi enami cholidan estalik. Omborxona. Pechaylaringiz juda gullabdimi, ena? Pechaklar ham rosa gullabdi. Xo'p, bo'lmasa obunachilar, birozdan so'ng ko'rishamiz. Chunki qassobni kelishini kutamiz. Qassob kelsa-ya, Alloh xolasa videomizni davom ettiramiz. Xo'p, azizlar, mehmonlar keldi. Ey, kelinglar. Kelinglar. Rossiyadan, Samarqand urgutidan, yana bilmayman qatlardan mehmonlar keldi. Enam yo'qlar. Prank qilayotsam, yoshi kattaroq xotin edi. Issiq juda ham qattiq bo'lyapti, azizlar, to'g'ri. Ichida bo'lmayapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday Aybga buyurmaysizlar azizlar, biz ichkariga kira olmadik, mehmonlar oldiga, endi ayollar oldiga, chunki u hojiona kameraga olmaman, olma tushmaydi deydi. O'shaning uchun olmadim. Qalay bo'lyapti davolanishingiz? Bizga yaxshi. Yaxshimi? Ustay emasiz, sog'lar. Ancha zo'rib qopsiz-ku, yugurib-yugurib. Sizchi? Qalay? Yaxshi. Yaxshimi? Ashi enamni duosini olaveringlar, zo'rib ketasiz. Bahoyatda. Ena urgutdan, o'tgan safar gul bayramida tanishdingiz.
Hojonamni endi olganim yo'q. Videoga Hojonam bilan ham tanishdingiz. O'zi asli Tojikistonlik. Hozir Rossiyada yashaydilar. Ya siz olganim yo'q, men o'zim olyapman. Mana, bu nevarasi. Hojonam kameradan hijolat qilyapti. Yo'q, o'tirmaysizlarmi? Hozir mana qo'ylar so'yamiz. Go'shtlar qovuramiz aka. O'tiringlar. Hozir pa yaxshi o'tiring, yaxshi kunlar ko'rasiz. Yana, ashi yigit, bizni Sarvon shifobori tuya sutida. Ashi uzoqdan kelgan ketganlarda uzoqni yaqin qilib taksisi bor, mashinada taksi qiladi. Bitta duo qiling ashi bolalarni ham yo'llari ochiq bo'lsin, juda yaxshi yigit. Qaytosa yigit bilan qo'llab quvvatlasin. Besh kas, behatar, sog' salomat. Bola chaqangizni, ota-onangizni baxtiga qaytib keling. Alloh akbar. Sog' bo'ling. Rahmat. Endi fotosessiya boshlandi. Ular rasmga tushishadi. Menam esdalikka. Ichkariga kirishdi. Mana hayitliklar berishib, enamga icha suhbatlashib. Enamni ko'rishib, duolarni olib qaytishyapti. Alloh rozi bo'lsin mana shu insonlardan ham bosib kelgan qadamlardan. Alloh dardlariga shifo bersin ularni ham. Sarvar shifoga kelib davolanayotgan insonlar mana qadr qilib kelishibdi. Alloh rozi bo'lsin. Videoni ko'rishadi, rahmat sizlarga katta. Video qilayotgan bo'lsam, hurmat uchun. Endi hali ham qosoqni kutyapmiz, kuzatinglar. Xo'p, mana mehmonlarni ham kuzatib oldik azizlar. Kechdi mehmonlar, hozir bitta narsaga ko'zim tushib qoldi. Mana Qunduz enam qo'shnisi bor, Xudo berdi ekan, taniysizlar. Har safar aytadi, hali gaz balonimni olib qo'yadi, pensiyamni kelgunimcha olib qo'yadi degan qo'shnisi bor, Xudo berdi ekan uyi. Mana u qaranglar. Qaranglar. Bay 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 bay. Ha, qaranglar. Shunday chiroyli bo'lib pishibdi. Gilosdi. Voy, nalari ham bu. Вообще sovoribdi-ku, ha? Unisi voy, chiroyli pishgan, qani. Anisini qaranglar. Voy voy. Nech kilo chiqarkin mana shuni o'zida? Nech kilo bor? Bilmadim aka. Anchagina chiqsa kerak bunda ham kilos. Chottalar bilar aka mana bunaqa ishlarga. Naqa nima? Voy u go'zallikni qaranglar. Mana oy yilda bir kelamanda. Bu enam mahallasi. Kilosni qaranglar pishganini. Vau, barakasini versin. Ha, iloham, rahmat. Suv uchun. Muzdek suv ichdim hozir. Qo'shninikidan muzdek suv tusharga. Suvda serob bo'ling. Hop. Hop. Qossob o'sha qo'shni mahallada mol so'ygan ekan. Hozir telefon qiluvdik. Bo'ldi, bo'lib qoldim. Hozir ketyapman, yo'lga chiqdim dedi. Xudo xolasi hozir kelsa qo'ydi so'ydirib. Tinchitib enamni xursand qilib ketamiz endi. Issiq juda ham qattiq bo'lyapti. Azizlar. Rusta shu gilosni ko'rib qoldim, hozir kelyapti. O'sha sizlarga ham bir ko'rsatay dedim. Hali musofirda yurganlar, sog'inganlar bo'lsa bir ko'rib maza qilinglar dedi. Endi uzoqlashmay turasizlar. Qossob kelsa qo'y so'ydiramiz. Voy, bittasi qossobni kutdi mana. Og'inam ham qoldi. Yotibdi damni olib. Birozdan so'ng ko'rishamiz azizlar. Boshlandi. Mashina bo'lishini men bilgan edim. Ha, ha, ha. Endi mana qo'ydi qulay yuribmiz endi. Qossob yetib keldi. Ashaqqa qamash kerak. Ha,
Asadbek o'zi eplaydi hozir. Bu Asadbek shustri. O, molodes, u miltiqni o'qiyu. Qassob baribir qassobda. Hash. Xo'p, azizlar, va nihoyat qassobimiz yetib keldi. Xudo xolasi hozir chiroyli qilib, duolar qilib, qo'yimizni so'y berishi. Keldi. Qassobimiz. Ko'rib kirolgina o'tib ketyapman. O'q ekan man. O'tgan yili ham shu qassob tog'a so'y beruvdilar, qo'yimiz a? Hojidan kelganda ham undan oldingisini ham qurbonliq deding. Olib keling, chop ko'ram. Yana Shohruxni o'g'li. Yana keling, bitta duo qilar. Keling, keling, o'ting. Amin, avlodingiz deb chala boraman. Mana niyatlaringizga yetdingiz va nihoyat. Allohu akbar. Endi yog'ini ko'rsatamiz, chunki qon bor. YouTube'dan jalba tushadi, qonni ko'rsatsa. Mana azizlar, do'stlarimiz xudo xolasa. Qachonlar oldik, qassob tog'iga katta rahmat, dala xush odam uni. Tana. Yana o'tiribdi. Nima? Anzirat buvimi yo Farmon bibimi? Farmon bibi-da? Ha. Farmon bibi. Ha, do'qiyat. Anzirat buvi. Qundiz yana. Ha. Anqadi. Mana go'shtlaringizni pachaqlab olishdi. Ha. Bo'ldi, hamma yo'q, tinchidi. Yomon seyapti kuni. Juda aytadi. Ay, sanatoriyada qilib bo'lmayapti bari. Ha. Nima bo'ldi u? Nima deyaptari? Istayapti, nima? Yana go'shti bo'ling dedingiz, bitta duo qilasiz, videoni yopamiz. Keyin anuni tarqatish kerak. Aytgan odamlaringizga. Uyingiz to'ldimi? Xursandmisiz? Hozirlar juda qattiq issiq bo'lyapti. Habira 5 minutga berib tursa bo'lar. Bitta duo qiling yana. Ilohim, boya bugunga qilgan ishimdan Xudo rozi bo'lsin. Amin. Xudoya, Xudo barakasini bersin. Xudoya, hamma xursand bo'lib yeb ichsin. Amin. Allohu akbar. Ana. Bo'lmasa shu bilan azizlar o'tirib turaveringman. Videoyimiz o'z nihoyasiga yetib boryapti. Hammalaringizga e'tibor uchun rahmat. Yana bir bor Idi Qurbon hayit ayyom barchalaringizga muborak bo'lsin. Kelinglar, undan ko'ra enamikiga men tarvuzni so'yib, tarvuz deb hoz go'shtni bosib o'tiramiz. Endi bilmayman, akam xonaga bittalabdan beri o'rik, gilos qilib aralash quralash qilyapti. Rezipga boshlab olmasa bo'ldi. Akam xon bunga. Bo'ladi.
Mayli azizlar, yana bir bor e'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi hozirgi qiladigan ishimiz shu enam aytgan insonlarga borib mana shu go'shtlarni taqsimlab, hozir tarozga jo'natdik. Hojak bergan o'g'li ketdi. Kelsa shu tortib-tortib taqsimlab, Alloh xolasa shu nasib egalariga yetkazib beramiz. Enam qilgan ihsonlarni ham Alloh dargohida qabul qilsin. Yana bir bor e'tiborlaring uchun kattadan katta rahmat. Bayram yana bir bor muborak bo'lsin hammaga. Sog' bo'linglar.